Magic City hayron qoldirishda davom etyapti o'rtoqlar. Bilasizlar, Magic City har doim ajoyib yangiliklar qiladi. Navbatdagisi yangi ochilgan mana shu restoran. Ahamiyat bering, restoran nomi bekorga Ipak yo'li emas. Qadimgi buyuk Ipak yo'li qaysi davlatlardan o'tgan bo'lsa, bu restoranda ham o'sha davlatlarning eng tansiq taomlari tayyorlanadi. Masalan, Tojikiston qurtobasi, Gruziya xachapurisi, qozoqcha beshbarmoq, uyg'urcha lag'mo, Livanning fattush salati, Ozarbayjon, Afg'oniston, Armeniya taomlarini ham topsanglar bo'ladi. Turkcha va o'zbekcha taomlarga-ku assortiment juda katta. Samarqandcha oshini alohida ta'kidlab o'tmoqchiman, yorib yorishibdi. Olot somsa ham sochini chiqibdi. Mavsumiy qurtoba ham yeb ko'rdim. Patirlari bukib ham ketmagan, qattiq ham emas, me'yorida. Beshbarmoqga-ku alohida 5. Bu 0,7 porsiya. Xamirlarini dirkillab turishini qarang. Atmosfera zo'r, premium restoran. Mana o'zingizlar menyusini ko'rib turibsizlar. Nafaqat O'zbekiston, balki Markaziy Osiyoning eng top lokatsiyasida joylashgan restoran uchun bu narx arzonmi yoki qimmat? Kommentariyaga yozib keting. Agar terrasaga o'tirsanglar, soat 10:30 da bo'ladigan Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan shovni eng zo'r joydan ko'rgan bo'lasizlar. Xullas, oila deysizmi, nozi-nozi mehmonlarni bemalol olib kelavering. Ovqatlanib bo'lgach Magic Cityda mazza qilib dam olib ketasizlar.